xalqimiz o'z tarixini ajdodlarini sevish ularga ehtirom ko'rsatish fazilatlariga ega albatta urf odatlarimiz ham uzoq o'tmishi bilan qadrlidir masalan qadimdan bayramlarga marosimlarga atab turli shirinliklar tayyorlash mana bir necha asrlardirki davom etib kelmoqda bahor <laughs> kelishi bilan esa sumalak xalim, ko'k somsa tayyorlanadi ramazonda esa xolva va nisholda dasturxonning ko'rki hisoblanadi chunki nisholda yengil hazm bo'lishi bois baxsh sanaladi asosiy tarkibi tog'da o'sadigan etmak o'simligi bo'lib u oshqozon ichak kasalliklarini davolash va immun tizimini mustahkamlashga yordam beradi muxbirimiz akmal nodirov qandolatchilar xonadonida bo'lib ramazon belgisi nisholdaning tayyorlanishi bilan yaqindan tanishdi o'zbek xalqimizning qandolachilik tarixi ming yillarga borib taqaladi qandolachilik ham san'at darajasiga ko'tarilib asrlar davomida sayqallanib yangilanib kelmoqda asosan ro'zai ramazonda tayyorlanadigan iftorlik dasturxoniga tortiladigan shirinlik nisholda qanday tayyorlanadi endi tayyorlanish mana shakar <laughs> qazonga <laughs> solinadi лимонi kislota solinadi shakarni qaynatib ko'tarib boshqa qazonga solai buq urib qo'shib tovlanadi endi qo'l <laughs> kuchi bilan tayyorlanadi deari hammasi ikki soat tayyor bo'ladi nisholdaning asosiy mahsuloti sanalgan sirli xalq tilida beh deb atalgan etmak o'simligi qayerdan olinadi bu mana shu beh mahsuloti neni etmak ham deyiladi bu bu tog'larda bo'ladi основной mana shu giyohni biz tog'lardan o'zimiz borib chuqurligini bir yarim metr ikki metrga ketadi u tomirdau e, yer tagiga shunda shundi olib olib kelib buni maydalab mayda e, bu. bu, mana mana ko'ryapsiza maydalab buni qaynatib shirasini olamiz shirasi chiqadi mana shu shirasi nishonloh halloni endi dorisi bu shu ko'prakni qazonga solib uanda ko'prik shu nishonloh haodorisi shu qandolatchi taqdiridan minnatdor shu kasbni izidan mana to'ylar qildik o'g'illarni uylantirdik qizlarni chiqardik uy joy <laughs> deganda usta hunarmandlar ustozodalar bu kasbni sitqi dildan o'rganib e'zozlashmoqda bu kun akmal nodirov nurdin rashidov surxondaryo